qaraylar, o'rtoqli. Ochib yopganligi ham pul olinmaydi. Bir Ana mashina nima qotdi? Voy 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 voy. Cho'ta tanishdi. Voy, ichida kim? Xurshidmi? Ya, Xurshid, sizmisiz? Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Buni tushuncha. Nima mashina bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Safar obzor qilgan, ya'ni Jack M4 ga o'xshar ekanmi? O'shaninga o'xshaydi, lekin unga bunga o'zgartirish kiritilgan mashina. Ha, demak bu boshqacharoq varianti. Boshqacharoq varianti desa ham bo'ladi, okey. Baholisi o'tgan safar Xorazmni qiluvdi, lekin o'qi ham vashi odamga qiziqarli tuyular ekanda, qaraylar. O'qi ham zo'r turadi, okey. Ha, albatta. Xo'p, nimasi o'zgarganligini obzor qilib beramiz bo'lmasa. Buni nimasi o'zgarganligini obzor qilib beramiz. Bundan oldin aka bitta yengilligim bor. Xo'p. Qanaqa yengillik? Bu manfaatlimi? Manfaat, juda manfaatli. Bo'ldi, endi ko'ramiz o'rtoqlar, xo'p. Bu yengilligimiz aka, bu China Motors'dan hozir yengillik qilinyapti. Aksiya e'lon qilindi shu yil oxirigacha, dekabrgacha. Ya'ni bu mashinani bizadan xarid qilgan mijozlarimiz bu 200 tali partiyaning ichida bor. Bizdan shu 200 ta mashina xarid qilgan mijozlar. Jack M4. Ha, Jack M4 farqi yo'q. Jack M4, M3 mashinamiz bor. O'shalarni xarid qilgan mijozlarimizga yil oxirida zo'r surpriz desa ham bo'ladi. Bu M4 ni oldiga yana bitta BYD elektromobili tursa qanaqa bo'ladi, aka? Qarang, zo'r bo'ladi, lekin aqlimga sig'mayapti. Qanaqasiga? Qanaqasiga mashina olib turib yoniga elektromobil iloji bormi mana? Bu mashinani xarid qilib elektromobilli bo'lishi mumkin. Ana bo'lmasa. Yana bitta narsa, aka, uni ham eslatib o'tamiz. Bu mashinani narxi hozirgi kunda 22 ming bo'lib turibdi. Bu yil oxiri 22 ming. Tan narxi 22 ming. Yil oxiriga kelib bu mashinaning narxi 4000-5000 dollar ko'tariladi. Buniga sabab biza uje Xitoy bilan shartnomamiz yil oxirida tugaydi. Yana shartnoma bo'lgandan keyin bilasiz, yangi shartnomaga baribir ozgina o'zgartirishlar kiritiladi. Shuning hisobiga mashinaning narxi 4000 dollarga ko'tariladi. Narx 4000 dollar. Undan oshib ketsa, undan oshishi ham mumkin. Mumkin. Undan oshishi. Shuning uchun bizadan tezroq xarid qilib ham yil oxirigacha bonuslarimizga, aksiyamizga ega bo'lish mumkin. Darvoqa, aytib o'taman. Videoni oxirida tushuntiraman, qanaqa qilib olishini, elektromobil yutib olishini. Bizadan bu mashinani xarid bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. O'rtoqlar ko'rdinglar, surpriz dedilar. Videoni o'tkazib yubormasdan ko'rishni tavsiya etaman. Chunki bilganingizdek, bu video sizlar uchun albatta manfaatli bo'ladi va eshitganingizdek, narx aniq oshadi. Bularni sababi bor. O'shaning uchun sababsiz narx oshmaydi, biladi. Bugungi obzorimizda yangilangan ko'rinishdagi, yangilangan versiyadagi desam ham adashmagan bo'laman. Jack M4ni sizlarga bitta obzor qilib beramiz ko'rinishdagi bilan. Unda biz obzorni boshladik. To'g'rimi? Ketdik. Mashinani bitta uzoqdan ko'rsatdik. Katta obzorda juda ham chiroyli, rangi ham oppoqqina, vidlari ham 1 2 3. O'rtoqlar mashinani vidiga, ko'rinishiga bitta baho beringlar uzoqdan. Biz obzorni boshlaymiz. Xo'p. Oldingi M4 bilan bir xil ham bu. Bir xil, aka, mana faralari, oldi abrisovkalari, motor, ot kuchi ham 2 atmosferli motor. 2 atmosferli benzin tanlamaydi. Motorni ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bitta obunachilarimizga ko'rsatib o'tib ketamiz. Ochildi. Bitta qo'lim bilan nima qilolmadim. Xo'p. 2 litrli atmosferli dvigatel. Ot kuchi nechaydi? 140 44-ti. 144 ot kuchi. Mana dvigatelni ko'ringlar. Tinniq bo'lib turibdi lekin. Maxluq bo'lib turibdi lekin. Maxluq tilarda zashtasi bor ekan. Ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, ABS bor. Kondior bor. Hamma narsa bor ekan, o'rtoqlar. Motorni ko'rdinglar. 2 litrli atmosferli benzin tanlamaydi. 144 ot kuchi bor mashinada. Xuddi shunaqa, aka. Gap yo'q lekin. Xo'p, siraz yetib o'tib ketamiz. Gaz qo'ymoqchiman. Gaz qo'ydirsanglar, o'zimizdan servis center bor, aka, bunga ham servis centrimizda qo'ydirsanglar 1 yil garantiya beriladi. 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. Va mashinaning o'zini ham garantiyasi kuymaydi. Garantiyasi kuymaydi. Kuymaydi. Adashmasam esimda bo'lsa, garantiyasi korobka, motor va zadnimos. Zadnimos kedi, ha. Da. O'zimizda qo'ydirsa ham ishonchli, ham anu propan qo'ydirsa hidi chiqib yuradi. Bu xil mashinalar unaqa narsalar bo'lmaydi. Italyanskiy, polshaning anaqalarini, reduktorlarini, narsalarini qo'yiladi, aka, unaqa arzon narsa qo'yilmaydi, xudo xolisi. Necha yil garantiyasi bor edi? 1 yil. 1 yil garantiya. Ichida qoladi. 1 yil garantiya ichida qoladi, ham keyin shu 1 yil ichida, misol uchun bu narsa aybi chiqib qolib, buziladigan bo'lsa, olib kelasizlar servis sentrimizga. Servis sentrda ham
zapçasını, ketken bu zapçasını özümüzden yönden iyi açıp yapken gen pul alınmıydı. Bir sım rasot kımıydı mizazdan. Yani başka cüge barış ise bilersiniz açıp yapken gen pul alınmıydı. Açıp yapken gen pul alınmıydı. İyi zapçası gen pul alınmıydı. Okay. Yapıyor. Yapın yani. Ana kanadı faralan koreli faralı kanaka. LED mi yok ki galagen yor... mi sarıg mı? İyi yanışlar ne? Marketler ne? Bitti kursatı verili. Yapsın. Lekin videom diyabeş neydi ortalık arayla. O. Yani. Kunduzgi mana bu LED yonib turadi ve ko'rib turibsizlar qolgani o'sha qoidaga mos galogen gaislarni to'xtatib boshingizni og'ritmaydi yonishiga bitta ahamiyat beringlar. Mana mana bu esa kunduzgi yonib turadi. Bunga gaik umuman gapirmaydi o'rtoqlar va yo'linglarni bemalol yoritib berishga aql yetar mana bu faralarni chunki obzor davomida test drive qilamiz. O'zingizlar bilasizlar, ko'rsanglar ham bo'ladi, mashina juda ham baland, noqulaychilik tug'dirmaydi sizlarga. Xo'p, balonlarga kelsak. Balonlar necha edi? Esimdan chiqdi. Balonlari 16 yumshoq balon bo'ladi, okey. Balonlar yumshoq balon. Yurtganimizni ham bildim, yaxshi. Quyma diska bo'ladi, bu diskasi ham bilmayapti-da. Quyma diska, yaxshi. Xo'p, 215 ga o'rtoqlar 65R16 razmerdagi diska balon. Zavodski quyma diskida. Hech qanaqa kalpak emas, ko'rib turganingizda. Oq rang ham lekin yarashar ekan, o'sha videoni ochar ekan. Oq rangi ham vabshe zo'r turadi, o'kiga xudo xolisi. O'tgan safar aytuvdingiz, tonirovkalar bonusda bormi bunga? Bor, hali ham bonusda bor, o'ka. Bunga ham tonirovka qilsa oq bilan vabshe mushnik cho'tki turadi, o'ka. Panda bo'lib qolibdi, xudo xolisi. Uzunligiga bitta baho berib qo'yasizlar. Xo'p. Orqa qismlari. Da. Fey Mekan Refino. Ya, Refline, okey. Refline mi? Ha, Refline. Da, bilmaganimdan keyin qiyin. Zadni kamera bor. Demek Parktroniklari ham bor, okey. Parktroniklari ham bor. Demek mashina orqa yurganda titrlaydi i qancha razmer qolgan, rastani qolgan, vidni ham ko'rsatadi. Xuddi shunday. Ha, o'tgan safar mana bu qora mashinani obzor qilganimizda bamperlar tagida mana bu stop chiziqlar ko'rinmagan edi. Oqda bemalol ko'ryapmiz, ko'rayotgan bo'lsanglar. Ortasida ham to'liq yonadi faralari. Bagajini bitta ko'ramiz. Bitta qo'lda ochdim. Ochilishi ham yengil o'rtoqlar. Xo'p, salonga keyin o'tamiz. Bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Orqalari ham keng oyoq qo'yish uchun ko'rib turganingizdek. Azgina bagaj bor, yukxona. Buni yotqizib qo'ysanglar yana yukxona paydo bo'ladi. Damkrat, kluch qayerda? Okey, buni men ko'rmadim-da chunki. Damkrat, kluchlarni neobichni joyiga joylashtirgan. Bitta harakat bilan ko'rsatib bering. Mana mana shu yerga qo'yilgan, okey mana. Ha. Xitoylilar har bitta joyi ekonom qiladi-da ular. Mana mana shu yerda damkratlar mana, okey. Mana mana o'rtoqlar. Oxti. Xitoylilarni kallasi ishlaydi. Ha. Qoyil ekan. Bardak emasdi. Xuddi shunday. Akkuratni. Shaqa shuqur taqir tuqur ovoz. Zapaskasi mana qarang. Zapaska neobichni joyiga joylashtirilgan. Mana mana buni kalit bilan bu botni ochadi. I damkrat kluchida yechiladi. Yechiladi. Pastga tushadi. Anaqa tushadi. Zapaska balon tushadi pastga. Mana ko'rgan bo'lsanglar. Da. Qoyil lekin. Demak, zapaska tag qismida bor. Tagida bor. Bagajini ham ko'rib turibsizlar. Bitta nomer taqib olsanglar bo'ldi. Uzoq yo'llarga buyoqa biznesni qurasizlar. M4. Xo'p. Katta uzoqdan bitta obzor 5 metrdan uzunroq, to'g'rimi? Adashmasam. Xuddi shunaqa, okey. To'liq danelarni opisaniyada qoldiraman o'rtoqlar. Xo'p. Yana nima desak bo'ladi? Bunda ham eshigida blokirovka bor-a? Bor, okey. Bunda ham blokirovka bor. Pozitsiyasiga qaraydimi bular? Yo'q, blokirovkasi bor bunda ham, okey. Qanaqa bitta ko'raylik, nechta esimdan chiqdi. Qila qo'ydingizmi? Silan qolganmi? Chirrt qilib qo'yasiz, hali joyi. Ketdimi? Ketdi. Bir ko'ch. O'sha bitta blokirovkasini ko'ramiz. Juda. O, mana endi zo'r ko'rindi. Yana bitta ochadi, ko'taradi, yopadi. Yopildi, okey. Yopildi. Ja, udar bilan yopishim kerak, damazdan eshigi o'xsha. Yumshoqini yopib qo'ysak, mehr bilan, mana. Qotdi. Qotdi. Endi mayli, ko'rinishi bir xil. Tonirovkalar bonus bor dedingiz, o'quvchilarimizga. Xudo xohlasa, cho'tki.
Nima farqi bor? Oddiy M4 oldingisi bilan. Qora voy bilan bir xil. Sezmadingizmi aka farqini? Yo'q. Deyarli to'g'ri, farqi yo'q, aka. Bitta farqi juda katta plusi, mana mana bitta ko'rishingiz mumkin, aka keling mana. Xo'sh. Salon qismi. Qarasi, chota nimadir kam. Sidenalari kam bo'ldi. Bu 9 kishilikka mo'jallangan, aka. 3 4 5 6 7 8 9 ta shofyor. Shofyor bilan 9 ta. Bu degani B kategoriya bilan haydasa bo'ladi. Buni 11 kishiligi bor, uni D kategoriya bilan haydasa bo'lardi. U ko'p mijozlarning talabiga binoan zo'r mashina ekan, shuni B kategoriya bilan haydaydigani bo'lsa olardi u deyishganiga bizga mana 9 kishilik B kategoriyali olib keldi. Demak, men hozir yengil pravaga olgan pravam bilan, ya'ni B kategoriyaga ko'rali prava bilan haydasam bo'ladi katta avtomobilni. Bemalol. E'tibor beringlar, shuna katta mashinani bemalol haydaysizlar i 11 kishilik bilan gabariti bir xil. To'g'rimi? Motor qismi, gabariti, ichki ko'rinishi, ichki dizaynerlar hamma joyi bir xil. Adin kadnomi faqat shu B plus tomoni B kategoriya bilan haydasa bo'ladi. Yana bitta plus tomoni bu orqada 4 ta, 5 6 7 ta orqada o'rindiq va e'tibor beringlar, joy ham shunga yarasha kengayib ketadi. Chunki 11 kishilik bilan gabariti bir xil hisoblanar ekan. Bu aka bitta narsa 11 kishiligida siz yana Mahmiddan bundoq ko'tarilardi, hamki orqaga o'tish ozgina noqulayroq edi. Hozir bunda katta joy, bemalol orqaga o'tirib ketaveradi. Uzoq yo'llarga juda ham anaqa. Rontelarga anaqa qo'yilgan avto tikanda akkuratni bitta salonni ko'rsatib o'tib ketib, Mahmiddan har doimgidek sensorni kondyor bor, bu yoqda 3ta, bu yoqda 3ta deflektorlar. Podsvetka, USB-li, pastakanniklar, xullas, mashina bir gap bilan aytganda komfort. Endi narxi? Narxi buni aka 22 ming, buni ham narxi 22 ming, faqatgina 2ta dona sidenada bo'lgani uchun farqi unaqa rol o'ynamaydi. 22 mingga sotib olamiz buni ham. Lekin 22 mingga siz ortiqcha xarajat qilmaysizda boshqa prava olaman. Ha, o'qiman. O'sha bizadan olgan 11 kishilik o'rindiq olganlar 1000 dollar rasvot qilib 9 kishiligi to'g'irlash. Bu degani 1000 dollar yutishadi deb bu mashinani olsa agar. 11 kishiligini olib, mijozlarni 1000 dollarga B kategoriyaga to'g'irlab olishdi mashinani. 23 mingdan ham ko'proqqa tushdi. 23 mingdan ham ko'proqqa tushdi. Lekin hozir buni olishsa 22 mingga tushadi B kategoriya bilan to'g'irlangan. Lekin haqiqatan ham i gabaritini ham hisobga olinglar. Gabariti bir xil, kichkina emas. Ya'ni joy sidina kichkina, gabarit ham kichkina bo'lgan degan xayol bo'lmasin o'rtoqlar. Ichidagi sifatni bitta ko'rib olamiz. Ko'rib turibsizlar, mashina ichi vashi atmosferni o'zi ham koji yumshoq plastik, o'rtoqlar aldashi yo'q, mana yumshoq plastik. Past esa qattiq detal, chunki oyoq ko'p teyishi uchun. Organinadan keyin bitta plyonka yopishtirib yuborasiz, tamom. Chotki, rullari elektrousilitel, yumshoq. Tablolarini qaranglar. Yangi shunaqa mashinalar hammamizga nasib qilsin. Xo'p, tapetkalar kojinli, mana ko'rib turibsizlar, qo'lim kiryapti, yumshoq. Chiqishlar uchun ruchkalar bor. Yana nima bor bizada? Yana aka bizada monitor bor. Zadni kamera ko'rsatadi, bemalol. Ko'rsatadi. Climate controller rulda, cruise control bor aka, mana cruise control. Uzoq yo'lga ketganda mazza qilishar ekan. Charchashmaydi. I hamda mana qo'l qo'yib bemalol suyanib ketadigan ko'rinishlari bor. Padlakovniklari bor. Kondyor bor. Polni. I bu yoqda mana USB zaryadka. 101 perikuritel chek sog'liq uchun zarar. 5 tali korobka mexanik torchini bitta ko'ramiz, videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, deflektorlari ham joy-joyida, mana dizayniga o'zingizlar bitta baho berib ketinglar. Xo'p. Bonus yo'qolmagan dedingiz. Nima bonusda bor edi? Xuddi shu oldingi tonirovka i mayli yana bitta bonus o'zimni mandan bizadan xarid qilishsa agar, shaxsan o'zimdan olishsa agar, albatta siz nomeringizni baholasa nomer ostiga, video ostiga qoldiramiz. Xo'p. Mana Mahmud bo'sh turibdi, qanaqadir sal xunuroq ko'rinib turibdi. Shu chiroyli bo'lish uchun bitta video registrator qo'shib beraman siz obunachilaringiz uchun. Ana bo'lmasa. Xudo xolasa. Mana bu bonusni yomon o'rtoqlar. Jinnasi deb-yu o'zimiz aytgandik. Bitta katta avzor chiqish uchun anaqalar bor. Chiqib o'rasizlar. Mashina haqiqatan ham baland.
Endi sizlarga mana bu tojoni qanaqa kuchga qodirligini, manevrlarini i o'sha lopillab ketadimi yo'qmi degan savolingizga texnik jihatdan savolingizga javob beramiz o'rtoqlar. Videoni oxirigacha kuzatishda davom etinglar. Chunki video sizlarga albatta foydali bo'ladi. Uni biz obzorib davom ettiramiz. Qani biz ketdik. O'rtoqlar kapotosida 2 litrli 144 ot kuchli atmosferik dvigatelli hozir kuchini ko'ramiz. Manevr i o'sha razgonlarini. Qani ketdi. To'la biz test drive'ni boshladik. Hozir xurshdagi bizga nimadir ko'rsatmoqchi. Qarang, bu motor ichida maxluq bor deydi. Ha. Isbotlaysizmi? Bo'ldi, qani ketdi. Voy, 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 voy. Mana qaranglar, o'rtoqlar. Manevrlarini qaranglar buni. Ko'rdinglar, ha? Hop. Mashina baland. Mashinani oldiga, ya'ni probkalarda oldiga, mashina oldiga taqiymansizlar, tumshug'ini bemalol ko'rinadi, ko'rinmay qolmaydi. Manevrlarini e'tibor beringlar, juda ham qisqa. Rulni bittada boshqaryapman, bitta qo'limda. Ko'rasizlar, o'rtoqlar. Yumshoq mana. Skorslari ham, ya'ni korobkasi ham yumshoq. Zadniy vid kamera ishlayapti. Mana qarayman. İkinci skorsda 40. İkinci skorsda 60. Başka gap söz bo'lishi mumkin emas. To'xtashini qaraylik, yumshoq. E'tibor berdinglar o'rtoqlar. Iloji boricha hozir tabloni qo'yishga harakat qilamiz, chunki mashina ikkinchi skorsda o'zini ko'rsatib bila oldi. Ajoyib, yumshoq manevrlari ham. Qaray. Titrlagan ovoz menimcha sizlarga eshitilyapti, chunki biz hozir remen taqmaganmiz. Menimcha shunga 2 litrli atmosferni baribir kuchi bor, gabaritiga nisbatan. Gabaritga nisbatan rasxod qancha? Rasxodi buni 8.5 to'g'ri. 8.5 shahar ichida trassada o'zgaradi, ya'ni sizlar mana cruise controlni shuna yoqib qo'ysangiz, bemalol mazza qilib ketaverasizlar. Balandligiga e'tibor beringlar. Mashinani tumshug'ini bemalol ko'ra olasizlar. Bakoyli joy-joyida. Rigirovka qilsa bo'ladi. Rulni bitta qo'lim bilan boshqaryapman. Mana e'tibor beringlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin xurshdagi menga boya nimadir deyman obunachilaringizga deb aytdingiz. O'shani aytasizmi hozir? Chunki men qiziqqanman. Xo'p, videoni oxirida aytib o'tamiz. Aytamiz, ha? Bo'ldi. Unda yana bitta test drive sizlarga eng qiziqarli joyini aytamiz. Narx bo'yicha o'rtoqlar. Ko'rib turing. Mashinani ko'rdinglar o'rtoqlar, lekin videoga 0 dan 10 gacha bitta baho berib qo'yinglar va yangi boshlagan biznesi boshlagan akalarimizga, ukalarimizga jo'natib qo'yinglar bu videoni, chunki mashina anchagina baquvvat i ancha yil sizlarni xizmatingizni qiladi. Endi narx-navosiga gap taqaladigan bo'lsa, mashina narxi qancha dedingiz? 22 ming narx. 22 ming dollar. Menda 22 ming dollar naqd yo'q. Xo'p. Mana boraylik, 10 ming dollar pulim bor. Qolganini bankdan ola olamanmi? Uy sizlarni to'lovlar qanaqa bo'ladi? Shularni birog'iz tushuntirib o'tib ketaylik. Xo'p, okey. Sizda 10 ming dollar pulingiz bo'lsa, misol uchun, bankdan olsangiz bo'ladi. Biz sizga shartnoma beramiz. O'sha shartnoma asosida borib, bank bilan gaplashib, kredit qilib olsangiz bo'ladi. Keyin bizani shartnomaga 100% pul tushgandan keyin, shu 22 ming 100% pul tushgandan keyin mashinani 10 minut 15 minut ichida shot spravka bilan 10 minut 15 minut nomingizga oform qilib ketadi. Wow. Bizda avtosalon, masalan, boshqa joylarda shot spravka bilan bermaydi. Bizda shot spravka bilan inobatga olinglar o'rtoqlar. 10 minutda nomlariga oq qora muammo farqi yo'q. Oqdan ham bor, qorasidan ham. Hozir kunda chunki muammo bo'yapti. 9 oy kutishadi, 3 oy kutishadi. No, sizlar pulini tushib tashlab berasizlar. Mashinani 10 minut uzoqqa, mayli, yarim soat deylik o'rtoqlar.
internet ishlamasi bor, boshqa bor. Yarim soat sizlar mashinali bo'lsizlar, gap bo'lishi mumkin emas. Malichida bor mashina. Ha, xohlagan bankimdan borib kredit chiqarib, sizlarga to'lov qilsam bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Ortiqcha, ya'ni o'sha pul minmaydi. Yo'q. Ya'ni 22 ming kredit, mana bu kredit bankdan olsangiz, mana buncha pul qo'shilib qoladi. Narxi ham, yo. Kreditga ham, variantga ham, hamma narsaga bitta summa, okey? Ha, mana shu joy, lekin plus, chunki ortiqcha hech kim yoqmaydi pul to'lash. Chunki mashina narxi bilasizlar o'zidan o'zi o'sib ketib qoladi, lekin bularda unaqa emas ekan. Endi sizni bitta narsa esingizdan chiqib qoldi. Boya aytganingizdek, videoni boshlab aytganingizdek, konkurs, ya'ni sovg'ani shartlari qanaqa sovg'a olish? BYD haqida gapirib bering, qisqa qilib aytganda. Bizaga boya aytganimdek, bizadan bu mashinani xarid qilishadi mijozlarimiz. I bizada hozir spiska ketyapti. 92 ta mashina qo'yilgan. Qancha? 2 ta mashina bor. Shuning 2 ta mashinadan misol uchun mana siz kelib shu mashinani xarid qildingiz, sizni spiskaga qo'shib qo'yamiz. Yil oxirida konkursimiz bo'ladi. Birinchi o'ringa random programmasi orqali aniqlanadi. Birinchi o'ringa 5 ta mashina bor. O'zligi tanlov oladi. Misol tanlov olasiz xohlagan mashinangiz. Birinchi BYD E2, BYD Seagull, BAF M3, M4. Shu mashinani o'zidan yana bitta o'q bilan ikkita quyon. Xuddi shunaqa. Agar olmasang, M3 ham chiqib qolishi mumkin. Xohlasa olasiz, okey, mashinani. To'g'rimi? Bitta M4 olsam, xudo xohlasa yoniga M3 ham chiqib qolishi mumkin. M3 olishingiz mumkin, BAF olishingiz mumkin yoki M4 o'zidan yana bitta qo'shib olishingiz mumkin. Ya'ni bitta o'q bilan ikkita quyonni urish imkoniyati sizlarda bor. Yana ikkinchi o'rinimiz ham bor. Ikkinchi o'rinimiz inshaalloh yutishsa agar Umraga voucher bo'ladi. Umraga voucher. Mana bu lekin zo'r bo'ldi. Yana 3-chi o'rin, 4-chi o'rinlarimiz ham bor aka. 3-chi o'rinimizga bitta katta muzlatgich, 4-chi o'ringa bitta televizor. O'yinda bor aka. Xudo xolasa, mashinamizdan xarid qilib, shu sovg'alarga ega bo'lish mumkin. Bo'lish mumkin emas, lekin xudo xolasa, ishtirokchilarni aniqlab bo'lgandan keyin sizlar xabar berasizlar. Xabar beramiz. Men shuni so'ramoqchi bo'ldim. Xabar berganinglar yaxshi, chunki bilmay qolishlari ham mumkin. Boshqa obligatoriy xabar beriladi, i o'sha kelib bizdan xarid qilinganda o'sha spiskaga qo'shilganini ham o'zimiz ko'rsatamiz. Gap bo'lishiga o'zbek. O'rtoqlar mashinaga bitta 0 dan 10 gacha baho berib qo'yinglar. Gabariti M4 ni 11 kishiligi bilan bir xil, 22 ming dollar. I eng katta pluslardan biri gabariti o'sha, i yana bir plusi B kategoriya bilan mashinani shuni bemalol 10 minutda haydab ketaverasizlar. Xohlagan bankingizdan pul chiqarib, shotlariga tashlab bersangiz bo'ldi. Qanaqa aloqaga chiqaman desanglar, mana shu nomerlarga telefon qo'yasizlar, bemalol 24 ga 7 sizlar aloqada bo'lasizlar. Xo'p, garantiyalarga kelsa yana bir bor tushuntirib o'tib ketaman. Motor 2 litrli 144 ta ot kuchi, propan gaz qo'yib berishadi o'zligisi va garantiyasi kuyib ketmaydi. Garantiyasi nimaga? Korobka, motor i zadniy mostga. Bilasizlar nimaga zadniy mostga endi desanglar, endi bu odam tashlaydi, nimadir bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ham zadniy mostni ham qo'shishgan. Ko'pchilik avtosalonda faqat korobka motoriga garantiya beradi, to'g'rimi? Shu tomonlama plus. Hoziroq zakaz bersanglar, xudo xolasa nalichida bor. Oq qorasi bor. Yana bir mashinaning egasi bo'lishingiz mumkin, xudo xolasa. Lekin mashinaning o'zi ham yomon emas, narxi 22 ming, yana eslatib o'taman. Qandaydir ma'lumot kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga telefon qo'yasizlar va Xurshid aka sizlarga to'liq ma'lumot beradi. To'g'rimi aka? To'g'ri. O'zi aytib bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, yaxshilikni ko'rishingiz, shu mashina sizlarga nasib qilsin, hamda yoniga yana bitta elektromobil xolasizlar, shu mashinani o'zidan yutib olish sizlarga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, yaxshilikni ko'rishingiz. Charchab qolmanglar o'rtoqlar. Video yoqqan bo'lsa bitta like va yaqinda biznesni boshlagan aka-ukalarimizga bu videoni sekin jo'natib qo'yinglar va ko'proq like bossanglar, sizlarga o'xshagan biznesmen aka-ukalarimiz bu videoni ko'proq ko'rishadi va mashinaga 0 dan 10 gacha bitta baho berib ketasizlar. Sizlar bilan Comfort Zone Auto. Charchab qolmanglar o'rtoqlar.